Qozog'istog'iz mana da Abrorbek. Voy bo, mashalloh, buni qarang. Telefon qilishaversin, lakasasini tashab beramiz. Xohlasa shu poliyaga kelib o'zini texnikasi bo'lsa, ustida ko'rib, yuklab jo'natib yuboramiz. Ochiriti yo'q. Daholasa bag'iya ters, ters, ters sotaman dedi-yu. Voy mashalloh. Mana shu qo'ng'ib bitta like bosib qo'yasizlar. Sveti mana shu holatda, to'ri mana shu holatda. Bexijolat. Bu ham xudo xolasa ters, ters, ters sotaman dedi-yu. Ashaqa xonasida. Halolli foydadan ustun. Gap yo'q. Gap yo'q. Abror bey, mana. Shior qatti, akalar. Shior qatti. Aytilgan gap otilgan o'q dedi-yu. Abror bey, mana mashina ham uzilmagan holati, mana. Voy voy voy. Mana men qarang janavorda. Mashalloh. Mana. Ha, do'xolasa endi Orzon tog'ani bir Abror bey laklarni gummilatib bosib qo'ysin buni. Orzon tog'ani bir xislatini ko'rsatyapsiz-da siz. Xudo xolasa. Ha, xudo xolasa laklarni gummilatib bosib qo'ysin. Akalar, narxi bor-ku qovunda. Masalan, o'tgan yilgi narxdan Orzon to'g'ri aytyapti. 3dan 1. 3dan 1. Sotilgan narx 3dan 1, lekin bu dehqonchilik bunday narsada men ichiga kirib nima qilib yurmaganman, lekin ko'p eshitaman. Buni yiliga qilaverish kerak. Bo'lgan yili bo'laveradi. E, xudo bergan yili bo'laveradi. Bu orzonmi, qimmatmi? Endi misol bitta narsasi bor-da endi. Eskilarimizning gapi bor, Abror bey. 7 yil qovun eksang, jannati sandirdi. Avvalo xudo. Mana xudoga shukr, mana 23 yil eshitdim men. Barakasini bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli tomoshabinlar, biz Arzosh tog'amiz yoniga keldik. Assalomu alaykum Abror bey. Qalaysiz? Rahmat, tuzimisiz? Charchamayapsizmi? Orzon tog'iz. Mana ishda hozir. Hali syomkalarimda aytib yurardim-ku. Do'xolasa qo'nimni ham chiqaraman, bir xalqim ko'radi. Dehqonligimni ham bir ko'rib qo'ysin deb mana do'xolasa manaqa qo'nlarni yetkazyapmiz. Gap yo'q. Ha, xudo xolasa xalq agar zarur odam, misol 3-4 so'm foydalanadim men deydigan odamlar bo'lsa, vodiy bo'ylab dastlabkalari bepul. Kelishilgan narxda sotaveramiz. Unaqacha qimmat emas deyil. Orzon bo'ldi, haqiqiy xon narxlar bo'ldi deyil Abror bey. Ne gap edi? Bexijolat. Mana mana shu holatda xolasa, sveti mana shu holatda, to'ri mana shu holatda. Bexijolat. Bu ham xudo xolasa ters, ters, ters sotaman deydi-yu, ashaqa xonasida. Gap yo'q. Ha, bexijolat. Endi pishdi boshladi. Pishdi boshladi. Ha, xudo xolasa hammaga yetadi deydi-yu. Gap yo'q. Ha, serob. Bepoyon bu yo'q. Bepoyon. Xudo xolasa xalqim uchun kelishilgan narxda sotaveraman. Nomerlar qo'yib qo'yamiz. Agar zarur odam bo'lsa, telefon qilsa, dastlabkalarini qilib beramiz. Qarang, vodiy bo'ylab dastlabkalari bor. Manzilni tushuntirib qo'ying. Manzil endi mana Yangabod degan joy bor, bu yerda. Yozyovon tomondan kelganda ikkinchi kezda. Yozyovondan kelganda, mana shu Qo'qon tomonga yurganda Yangabodning yo'li bor. Yangabodning yo'lidan kirganda u avozi ay nomerda misol tushuntirish holati ham bemalol bo'laveradi qo'yilgan nomerlarda. Gap orientir o'sha ikkinchi zapravkadan. Ha, ikkinchi zapravkadan shunday o'nga kirganda, endi A'dan kelganga chapga, B'dan kelganga o'nga kirganda, xudo xolasa yetkizib beramiz. Gap yo'q. Mana buni qarang, tilla rang bo'lib ketdi. Tilla rang, xudo xolasa. Startni boshladingizmi? Ha, startni boshladik, xudo xolasa yetkizib beraman. Ha, 100 tani tepasida bo'lsa 100 tagadir. Endi hali 30 ta, 40 ta bo'ladigan bo'lsa, bu yaqin o'rtalarga bo'lsa bo'laveradi. Ha, 100 tani tepasida 500 tami, 1000 tami, 5 tonnami, 10 tonnami kelishilgan narxda sotaveraman. Foydalangani ham so'rash mumkin. Bemalol foydalangani. Buni misol ko'p odam olib foydalanaman deydigan odam ko'p. Endi to'rt-to'rchik qiladigan odamga 20-ta, 30-ta zarur bo'ladi xolos Abror bey. To'ppa-to'p. Ha, endi agar olib foydalanaman, 5-4 so'm kelishib narxda olib 3-4 so'm rizqimni chiqarib olaman deydigan odamga sharoit bor. Gap yo'q. Ha. Qarang, nechinchi yili bor shu qovun? Ha, mana shu xudo xolasa mana shu yil 23-chi yil bo'ladi. Dehqonchilik boshlaganim. Dehqonchilikni qilishimga 23-chi yil bo'ladi. Qovunda hozir navi qanaqa? Bir kunda qanaqa sotilyapti? Hammasini aytasiz. Xudo xolasa endi pishdi boshladi Abror bey. Ha, 5 mashina, 6 mashina damasdi.
sotyapman. Kuniga. Ha, kuniga da endi mana. Mashqun. Mana. Voy mashalloh buni. Behijolat. Juda katta-ku bu, ha? Ha. Endi misol buni katta kichik. Aykir misol ja oladigan odam bo'lsa, ha, katta kichiklarini ko'rsatib holatda, mashinaga yuklangan holatda rasmlarini ham tashab berishimiz mumkin. Halollik. Halollik foydadan ustun. Gap yo'q. Avror bey, mana. Shior qatti, akalar. Shior qatti. Ha, aytilgan gap otilgan o'q deydi-yu. Akalar, endi misol uchun vodiy bo'ylab qo'ndi nima buni? Gibrid deydi. Gibrid, ha? Ha. Xudo xolasa behijolat. Mana kelishilgan narxda, xudo xolasa buni yetkizib beraveraman. Ha, o'zimni mashinalarim bor. Ha. Ha, aytib, mana joyga moncha, mana joyga moncha deydixon bo'lsa, yetkizib boraveramiz mana Abror bey. Voy mashallah. Shular pishganmi-endi? Pishgan, mash, pishgan holat. Akalar, uzilgan yo'q mana, ko'ra. Mana nimasi bilan turibdi mana. Mana bandi bilan turibdi. Mashallah, mashallah. Zo'r. Rizoyatova xalq uchun doim xizmatdaman deyman, Abror bey. Qovundi ham? Tars, tars, tars sotaman deydi-yu. Ashnaqasidan bu. Gap yo'q. Rizoyatova xudo xolasa yolg'on gapirmaydi. Ha. Borini aytadi. Haligi misol oborib, buni tushirib, misoli olayotgan odam ham xudo xolasa baraka topadi Abror bey. Sotib ham uyalib qolmaydi. Uyalib qolmaydi, xudo xolasa. Ha, telefonda gaplashib yurgan holatda mana Abror bey, mana qarang, mana. Mana mavlada. Voy mashallah. Mana mashi quvundi navi. Mana mana Abror bey. Gibrid. Gibrid. Xudo xolasa og'a odam baraka topadi. Ha, mazasi o'ta kuchli bas. Ha. Bitta narsani aytib qo'yish kerak Abror bey buni. Odamlar 20 mingga banan olib yiyapti, 1 kilo bananni. 22 ming. Bittasini 6-7 bolasi bilan bemalol to'yadi. Banandan yaxshi. Qara, Erzoshtova. O'zbekiston haqiqiy misol o'zimiz yetkizgan qovun. Qo'l bola. Ha, qo'l bola. Misol mashinaqalari ham bor. Shu ham kalladan katta. Ha, lekin mazasi normalni, xudo xolasa og'a odam baraka topib maza qiladi. Gap yo'q. Qarang, kilosini nech puldan beryapsiz? Bugun xudo xolasa, ha, ashu o'zimizni qo'shni respublikadan Qirg'izistondan kelishdi. Ha. 1400 so'mdan kiloga kelishdim. Aha. Ha. Ha, endi xudo xolasa ertaga ettaman uzib beraman. Bondoddan keyin uzib berasiz dedi. Mashaqqa holatlar bor. Ha, kelishilgan narxda, misol atrofdagi joylarga ham uzib berilaveradi. Gap yo'q. Nech tonna ketyapti Qirg'izistonga? 5 tonna. Tarzi 15 tonna tarzi olishar ekan. 20 tonna furaga yuklashar ekanda, Abror bey. Aha. O'sha 5 tonna sizdan kelishib, xudo xolasa ertaman ularning yukini tayinlab beraman. Gap yo'q. Akalar, 1400 so'mdan 1400 so'mdan mana paykalni o'zida Arzoshto og'amiz berib turibdi. Misol uchun sizga Damazga nechta sig'adi? Damazga 100 dona yuklayapmiz. 110 ta bu katta ham da, endi misol uchun 100 ta, 110 ta, 120 ta. Endi ja patalon yuklab olsangiz, endi ja taylarni ezib olishi mumkin-da endi. Normal holatda uni oborgan joyimga behijolat, benuqson yetkizdirib beraman. Debi, qovunda holatlarni ko'ringlar, akalar, mana bular kattaligini. Ha, ashlar xom holati, pishmagan holati ashlar. 3 gektar ekdingizmi? 3 gektar ekkanman Abror bey. Behijolat, ama xudo xolasa o'g'il odam baraka topadi. Gap yo'q. Hamma narsani ham o'ziga yarasha xislati bo'ladi deydi-yu. Erzoshtova, bitta narsada bir qovunlar xudoga ming qatla shukr. Havolar ham zo'r, arzon bo'lyapti. Ya, nihoyatda arzon. Ha, o'tgan yilgi narxi 3dan 1. Yo'q. Ha, o'tgan yilgi narxi 3dan 1 bo'lyapti Abror bey. Mana-da endi bu misol buni osonlikcha buna qilib yetkizib bo'lmaydi. Barakasini bersa, lekin bo'laveradi. Ya, xudo xolasa bu nolimayman. Nimaga degan joy bor-da. 3ta qiz chiqardim, bitta o'g'il uyladim, bitta nevara to'y qildim. Mana shu dehqonchilikdan, xudoga shukr. Eng zo'r joyi buni puli barakali. Toppa to'g'ri. Peshona teri. Ha, peshona terida ketmon chopadi. Ya, Orzonishtog' ham jam buna qilib kiyinyapti deyishmasin oma. Yosharib ketsanmi? Oma, to'g'ri tushunishi, endi men bu yerda ayol kishi yo'q, boshqa yo'q, mana shu holatda kiyinyapman hozir. Bemor, endi hali Orzonishtog' aytib degan gaplar misol bo'lishi mumkin-ku. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, oma, to'g'ri tushunasiz. Mana
Abror Bey, mana mana shu ham uzilmagan holati, mana. Voy voy voy. Mana, men qarang jonavorni. Mashalloh. Mana. Ha, do'xolasa endi Orzonch tog'ani bir Abror Bey laklatib, gummilatib bosib qo'ysin buni. Orzonch tog'ani bir xislatini ko'rsatyapsiz-da siz. Xudo xolasa. Ha, xudo xolasa laklatib, gummilatib bosib qo'ysin. Akalar, narxi bor-ku qovunda. Masalan, o'tgan yilgi narxda Orzon to'g'ri aytyapti. 3dan 1. Üçten sotilgan narx 3dan 1, lekin bu dehqonchilik menda narsada men ichiga kirib nima qilib yurmaganman, lekin ko'p eshitaman. Buni yiliga qilaverish kerak. Bo'lgan yili bo'laveradi. E, xudo bergan yili bo'laveradi. Bu orzonmi, qimmatmi? Endi misol bitta narsasi bor-da endi. Eskilarimizda gapi bor, Abror Bey. 7 yil qovun eksang jannatisan derdi. Avvalo xudo. Mana xudoga shukr, mana 23 yil ekdim men. Barakasini bersin. Behijolat, endi baraka topadi xolos. Mana xudo xolasa, xalqim misol mo'minlar huquqasi aytaman. Qo'yib qo'yaman ekranga. Kelishilgan narxda, bo'lib dastavkalari ichida xudo xolasa to'g'irlab beramiz. Kelinglar, vohadanmisizlar, qayerdan bo'lsalaringiz qo'nsangizlarga. Ha, behijolat topaman. Ey, gap yo'q, gap yo'q. Ha. Vijvich qovun, hamma qovun akada. Ha, mana o'z mana qayoqlarda pishgan qovun. Faqat gibrid ektingiz bor zashto? Mana shu 2 xil qovunim bor. 2 xil. Ha, 2 xil qovunim bor. Mana shunisi bor, narigisi bor. Bunisini, bunisini Abror Bey. Ha. Voy mashallah. Mazasi o'ta kuchli. Bu juda katta ku. O'zingizga ham so'yib yedirdim-ku. Zo'r ekan. Bunisini mazasi o'ta kuchli. Gap yo'q. Ha. Narigisi narmanni holat. Lekin banandan yaxshi. Ha, banandan yaxshi. Banan endi 1 kilo banan mincha banan bo'ladi. Bu jonivorni ko'ryapsizmi? Kamida 8 kilo, 9 kilolik narsa. Shular 1400 dan beryapsiz? Ha, kiloga kelishamiz, xolasa shu tikka ham kelishaveramiz. Ha, turishiga. Ha, turishiga misol 100 ta olib kelib bering. 50 ta olib kelib bering. Degan holat bo'ladi-ku Abror Bey. Ha. Shunaqa holatlarga kelishilgan narxda sotaveramiz. Qo'llar xudo xolasa akalar, baraka topaman degan odamga bemalol pajalasizlar. Ey, gap yo'q, gap yo'q. Xalqimga xudo xolasa yetadi, behijolat. Qo'llar gullayotibdi. Xudo xolasa. Xudo xolasa solaversin kuzgacha. Ha, aytib ber, uzuni 527 metr. Uzuni? Ha, bir borib kelsangiz 1 km yo'l yurasiz. Borib qaytib kelsa. Ha, borib qaytib kelsangiz 1 km bo'ladi. Ha. Mana shunaqa pagoda. Nimaga bu yerda Abror Bey, men o'zim ish qo'yasligimni aytib beraymi? Kallalar dam oladi. Hamma yo'q, joy-joyga keladi. Bunaqa pagodani ham endi odamlar pulga dam olgani borishyapti. Men mana shu yerda bepul ham pul topaman, ham dam olaman deydi-ku. Biz ham shu sizni mana shunaqa ishlar mana. Haykalingizga kelib dam olib ketgan keldik o'zi. Ha, bemalol sharoitlar bor. Damlarni olib Abror Bey. Ha. Behijolat. Mana shu payka xudo xolasa xalqim uchun xizmatdaman. Doimiki xudo xolasa mol tomondan ham, mana dehqonchilik tomondan ham tars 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 sotaman dedi-yu. Arzosh tog'amizga ham haqiqiga bitta duo qilib qo'yinglar. Dehqonchilikka Alloh baraka bersin. Hammani xonadonida tinchlik, omonlik har doim bardavom bo'lsin. Arzonch tog'a, sotavering qarsillar. Musofirdagi xalqlarimga, meni tomosha qiladigan xalqlarimga, hammalariga qayta-qayta salom. Oma kelib dam olib ketaman deydigan odamga sharoit bor. Salqin joy salom bor. Yegani keladigan odamga bepul. Ha, unaqa pulsiz, bepul xudo xolasa. Dam olib ketaman deydigan odam bo'lsa, pajalisda. Behijolat, xudo xolasa, xalqim uchun o'lib o'lgurimga do'q xizmatdaman. Barakasi bersin. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'lasizlar akalar. Xudo xolasa, zo'r. Hammasi. Ha, o'g'lim ham kelyapti, otamasini ham olib qo'yasiz. Mana shu damas. Ha. Ha, Abror Bey, mana bay keling. Ha, shu o'g'lim. Ha, videoda ham ko'rinib turadi-ku. Smetana. Smetana. Dastavchi keldi mana. Ha, dastavchi mana shu. Nomlarni qo'yamiz, xudo xolasa. Mana shu yetkizib olib beradi, chiroyli qilib. Ha. Yaxshi, salom. Qalay endi?
Avrodagi. Qalaysiz? Charchamayapsiz? Qalay yelib yugurib xizmat qilyapsizmi aka? Xolos, xalq xizmatidamiz, har tomonlama. Yo'q gap yo'q. Qalaysiz o'zingiz? Qalay dehqonchilik? Gap yo'q. Mana, bu xonasi chiroyli qilib, mana. Mashinamiz moholatda, mana, tayyor holatda. Startda. Qayga bo'lsa mana. Qayga bo'lsa xudo xolasa, mana mollarni bunday qilib, hamma sharoitini qilib mana. Chiroyli qilib olib borib beramiz. Berakasiz. Dastlabki vodiy bo'lib bepul qaytmayman. Gapimdan qaytmayman. Xolasa shu o'g'lim yetkizib olib borib beradi. Sog' bo'linglar. O'tkizgan vaqtlarga rozi bo'linglar. Arzon ishtaga ilohim ash yangi yilgacha solaversin qo'vinglar. Xudo xolasa zo'rasin, odoq olmasin, xalqi maza qilib yesin. Gapim.